assalomu alaykum aqshda ikki haftalik ta'tildan qaytgan qonunchilar oldida dolzarb bir masala turibdi 28 aprel jumaga qolmay qisqa muddatli byudjet qabul qilinishi lozim aks holda oldingi yillarda bo'lgani kabi hukumat idoralarining bir qismi yopiladi tafsilotlar bilan shohruh hamro byudjet loyihasi shu hafta qabul qilinib oq uyga yuborilmasa donald tramp prezidentligining ilk yuz kunida hukumat yopilishi bilan yuzlashgan rahbar sifatida tarixga kiradi oq uyga ko'ra vahimaga hojat kongressdagi yetakchilar bilan masalani muhokama qilyapmiz deydi oq uy so'zlovchisi shon spayser loyiha kongressda ovozdan o'tsa ham prezident uni imzolashdan bosh tortishi mumkin tramp o'z tarafdorlariga meksika bilan chegarada devor qurishga va'da bergan buning uchun mablag' so'ramoqda demokratlar esa devor uchun bir tiyin ham ajratmaymiz deydisaylovchilar to bilan muloqotda kaliforniyalik senator kamola harris devor uchun pul ajratilishiga qarshi chiqishga va'da bermoqda trampning partiyadoshlari uni qo'llab quvvatlaydi lekin hammasi emas masalan florida senatori Marco rubio fikricha hozir nozik mavzularni chetga surib avvalo hukumat yopilishini bartaraf etish kerak demokratlar bilan tortishuv mamlakatni moliyaviy jarlik yoqasiga yetaklaydi adliya vaziri jeff sessions devor uchun mablag' ajratilishiga ishonadi <laughs> bu devor kerak bizga kongress ishini bajaradi deydi u inqirozni bartaraf etish uchun respublikachilar devor masalasini kelasi yilga ham qoldirishi mumkin 1 oktyabrda yangi moliyaviy yil boshlanadi respublikachilar kongressning har ikki palatasida ko'pchilik ekan ular mamlakatni effektiv boshqara olishini ko'rsatishi kerak xalq ulardan shuni kutadi deydi kaliforniya bosh prokurori xavier beserra demokratlar kongressida ozchilik muhim qonunlar yuzasidan ular muxolifat bilan konsensus asosida ish yuritishi darkor aks holda hukumat moliyasiz qoladi va ishdan to'xtaydi deydi u yigirma sakkizinchi aprelgacha byudjet bo'yicha murosaga erishilmasa mudofaa vazirligi va davlat xavfsizligi bilan bog'liq boshqa idoralardan tashqari barcha agentliklar vaqtincha yopiladi shohruh hamro Washington.